Yo'l patrul xizmati xodimlarini psixologik ta'minlash, ularning kasbiy muhim xislatlarini rivojlantirish va ular ishtirokida salbiy hodisalarni oldini olish bo'yicha amaliy yordam ko'rsatish maqsadida Respublika yo'l harakat xavfsizligi xizmati mas'ullari tomonidan psixologik mashg'ulotlar o'tkazildi. O'tkazilgan psixologik mashg'ulotlarda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan videoroliklar, psixologik nuqtai nazardan tahlil qilinib, nizolar hamda ularni bartaraf etish usullarini yoritishga qaratilgan psixologik treninglar va qiziqarli o'yinlar o'tkazildi.